Assalomu alaykum hammaga. Bolalar bugun yoritqichlar, ya'ni fonar deymiz-ku rus tilida. Shular haqida ozgina ma'lumot bermoqchiman. Har bir driverda yoritqichlar, ya'ni fonar bo'lish kerak. Chunki traktda, treylerda har xil ishlar bo'ladi. Busini tekshirish yoki bir narsani sozlash Traktda yoki treylerda, treyler tashqarisida, traktda tagida, treylerda ichida, har tomonda bo'lishi mumkin va har xil ishlar bo'lishi mumkin. Ushlarga albatta yoritqichlar kerak. Men o'zimda borlar haqida ozgina ma'lumot bermoqchiman. Mana bunisi katta og'ir temirdan qilingan uzoqda ko'rsatish uchun mo'ljallangan har xil funksiyalari bor. Mana bu miltillaydi, so'z funksiyasi. Bu fonarda odatda men ayrim joylarda trakt yoki odamlar kam joylarda ishlataman. Ayniqsa restoranlarda o'zim bilan olib chiqaman. Katta bo'lganligi uchun, og'ir bo'lganligi uchun. Undan tashqari mana bunga o'xshagani bor. Bunisi o'zgacha, yengil, kichkina, ixcham. Tugmasini bossa, chiroq bu tomondan yonadi. Sal pastrog'i chiroqdi. Tepasida chiroqchasi bor. Shu yonadi. Yana bitta bossa qizil. Yana bitta bossa qizil miltillaydi. Qo'shimcha funksiyalari mana bu tomonda pichoq bor. Qalin ipni yoki sindi kesish kerak bo'lsa agar qilsa bo'ladi. Undan tashqari mana bu tomonda o'tkir metal bor. Kameraga ko'rinyaptimi yo'qmi? Mana shu o'tkir joyi bilan oynani sindirsa bo'ladi. Yana bir narsasi tagida magnit bor, metalga yopishadi. Traktda yoki treylerda qaysidir bir joyini tekshirayotganda yoki sozlayotganda juda qulay. Bunisi sal boshqacharoq. Bu qandaydir bir aniq ishga mo'ljallangan. Onda qo'yib qo'ysa bo'ladi. Yoki yopishsa bo'ladi. Bunda ham magnit bor. Bunda aylanadi. Chiroqlari baland. Qistirib qo'ysa bo'ladi ikki yondan yaxshi turishi uchun. Mana shunday. Va ilgichi bor. Kerak bo'lsa ildirib qo'yish kerak bo'lsa agar. Qilsa bo'ladi. Mana bu tomonda qancha zaryadkasi qolganligini ko'rsatib turadi. Buni o'zini alohida simi bor. USB orqali zaryadka qilsa bo'ladi. Yana bitta fonar. Mana bunaqasi. Boshga kiyiladigani bu. Juda qulay. Har xil sharoitlarda kerak bo'lib qoladi. Kunduzi ham kerak bo'lib qoladi, asosan oqshom. Har xil chiroqlari bor. Miltillaydi. Bosh kiyim bo'lsa, bosh kiyimni ustidan ham kiysa bo'ladi buni. O'zini simi bor, zaryadka qilsa bo'ladi. Endi mana shu ikkalasini juda ko'p ishlataman. PTI qilganda odatda mana shuni ishlataman, yengil, qulay bo'lgani uchun. Yaqinda tog'dan o'tayotganda zanjir taqish kerak bo'lganda balonlarga mana shu juda katta foyda berdi. Ikkalasi ham aslida ikkalasi ham juda katta foyda berdi. Chunki qorong'i edi. Zanjirda tez yaxshi taqish uchun katta foyda berdi.
yordam berdi. Shunday bir ma'lumotlar borlar. Endi bular bunday ma'lumotlar shunday ham tushunarli. Men o'ylayman ko'pchilikda bor. Endi kimdadir bo'lmasa agar shunday bir yoritgichlar olib qo'yish kerak. Har qanday holatda kerak bo'lib qoladi. Bunga o'xshagan chiroqlarni Walmart, Home Depot yoki online Amazon'da yoki truck stoplarda olsa bo'ladi. Mana buni men truck stopdan olganman, bularni Costco'dan olganman, mana bu Amazon orqali olganman. Aynan shularni o'zidan olish shart emas. Eng asosiysi sizlarga ma'qul, qulay bo'lganini olsa yaxshi. Mana shunaqani, lekin juda tavsiya qilaman.